Assalomu alaykum barchaga. Kimyo fanidan video darsa to'plamiga xush kelibsiz. Demak, ushbu kanalda kimyo fanidan video darslar va masallarni ishlanishlarini ko'rsatib boraman. Kanalimga obuna bo'linglar, podpisatsiya tugmasini bosinglar va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar. Shunda yangi videolar chiqqan paytda, yangi video darslar chiqqan paytda sizlarga yetkazadi va ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Eslatadi sizlarga buni. Xo'p, demak, bugungi darsimizning mavzusi kimyoviy bog'lanishlar mavzusi bo'ladi va kimyoviy bog'lanishlar haqida bo'lim-bo'lim qilib qisqa-qisqa videolar orqali har bitta bog'lanishni tushuntirib bermoqchiman. Xo'p, birinchi boshda umumiy kimyoviy bog'lanish haqida gaplashamiz. Xo'p, birinchi zarrachalar haqida tushuncha berib o'tishim kerak. Demak, zarrachalar haqida oldin ham gaplashganmiz. Tabiatda 3 xil zarrachalar uchraydi. Birinchisi bu atomlar. Demak, atom ko'rinishidagi zarrachalar. Ikkinchisi esa molekula ko'rinishidagi zarrachalar. Demak, molekula ko'rinishidagi zarrachalar va ion ko'rinishidagi zarrachalar. Ion ko'rinishidagi zarrachalar. Xo'p. Atomlar haqida bilasizlar atom nima ekanligini? Elektron neytral zarracha, ya'ni zaryadga ega emas bo'lgan zarracha. Molekula esa atomlarning yig'indisi, ya'ni bir nechta atomlardan tashkil topgan umumiy zarracha. Xo'p, molekula ham atomlardan tashkil topgan bo'lganligi uchun elektron neytral zaryadga ega emas. Molekulaning ichida qaysidir qismi ko'proq elektronga ega bo'lib qolib, qisman zaryadga ega bo'lishi mumkin, lekin umumiy olib qaraganda atomning o'zi zaryadga ega emas. Ya'ni atomlar ichida elektron siljishlar bo'lishi mumkin. Xo'p, ion esa mana shu elektron siljishlarni juda ham elektronni ko'chib o'tib ketib qolgan holati, ya'ni ular alohida zarracha holatda bo'ladi. Elektron siljish natijasida ikkita alohida zarracha hosil bo'ladi. Birinchisi musbat ion, ikkinchisi manfiy ion. Musbat va manfiy ionlar hosil bo'ladi. Musbat ionlarni biz kationlar deb ataymiz, manfiy ionlarni esa anionlar deb ataymiz. Mana shu zarrachalar o'rtasidagi o'zaro tortishish kuchlari bu, demak, kimyoviy bog'lanish deb aytiladi. Tabiatdagi barcha moddalarni qaraydigan bo'lsak, ular alohida atom bo'lib uchramaydi yoki alohida bitta molekula bo'lib uchramaydi. Ular bir-biri bilan kimyoviy bog'langan holda uchraydi. Ionlar ham, atomlar ham, molekulalar ham o'zaro bir-biri bilan kimyoviy bog'langan holda uchraydi. Bugungi darsimizda mana shu bog'lanishlar haqida aytib o'tamiz. Xo'p, kimyoviy bog'lanish xarakterlardan birinchisi bu bog'ning uzunligi. Bog'ning uzunligi haqida gaplashishimiz kerak. Bog'ning uzunligi bu nima? Ikkita zarracha o'zaro bir-biri bilan kimyoviy bog'langan ikkita zarracha orasidagi masofa. Aytaylik, bu atom bo'lsin. Xo'p, birinchi atomni A1 deb belgiladim shtrix bilan. Xo'p, ikkinchi atomni aytaylik, mana shunday qilib belgiladim ikkita shtrix bilan. Mana shu ikkita atom orasidagi masofa bitta atomni yadrosidan ikkinchi atomni yadrosigacha bo'lgan masofa. Mana shu masofa, aytaylik m bilan belgiladim. Mana shu masofa bog' uzunligi bo'ladi. Bog' uzunligi. Ya'ni ikkita atomni yadrolari orasidagi masofa bu bog' uzunligi deb aytiladi. Xohlagan biron bir ikkita zarracha o'zaro bir-biri bilan bog'langan va mana shu ikkita zarrachani orasidagi masofa bu kimyoviy bog'langan bo'lsa, agar bog' uzunligi bo'ladi. Xo'p. Ikkinchi xarakterlardan biri bu bog'ni karaliligi. Ya'ni atom bor, ikkita. Mana shu atomlar o'zaro bir-biri bilan elektronlar evaziga bog'langan bo'ladi. Ya'ni atomdagi elektron ikkita atomdagi elektronlar o'zaro umumiy elektron juftni hosil qilgan bo'ladi va mana shu evaziga o'zaro bir-biri bilan bog'lanadi. Mana shu yerda bog'lanishda ishtirok etgan elektronlarni aytaylik, bog'lanishda bundan bitta elektron, bundan bitta elektron ishtirok etgan bo'lsin va bitta bog' hosil bo'lgan bo'lsin. Shu yerda ishtirok etgan bog'lanishda ishtirok etgan elektron ikkita bo'ldi. Mana bu birinchi elektron. Mana bu birinchi elektron, bu esa ikkinchi elektron. Va endi mana shu bog'lanishda ishtirok etgan ikkita elektronni bir juft elektronga bo'lamiz. Ya'ni ikkita elektronga. Bu yerda chiqadi 1. Demak, bu bog'ning karaliligi 1 ga teng bo'ladi. Ya'ni bog' karaliligini topish uchun
bog karaliligini topish uchun elektronlar sonini elektron juftga bo'lish kerak, ya'ni ikkita elektronga bo'lish kerak. Bu yerda kelib chiqadi bog'ni karaliligi. Aytaylik, shu yerda ikkita elektron yana ishtirok etgan va ikkita bog' hosil bo'lganda edi. İki valentli bo'lganda edi agar elementlar bu yerda 4 elektron ishtirok etardi. Bog' hosil bo'lishida va 4 ni 2 ga bo'lishimizga to'g'ri keladi. Shunda bog'ni karaliligi 2 kelib chiqadi. Ya'ni bitta bog' bo'lsa, agar bog'ning karaliligi 1 degani, ikkita bog' bo'lsa, bog'ning karaliligi 2 degani. Har bitta bog' uchun bir juft elektron ishtirok etadi. Xo'p. Endi 3-chi xarakteri bog'ni bu bog'ni energiyasi. Aytaylik, ikkita atom o'zaro bir-biri bilan bog'langan va bog'ni energiyasi mana shu bog'ni uzish uchun kerak bo'ladigan energiya. Ularni alohida atomlarga ajratamiz. Energiya beramiz, bog' uziladi va alohida atomlarga ajriladi. Va mana shu energiya bu bog' energiyasi deyiladi. Mana shu bog'ni energiyasi. Qanchalik ko'p energiya ketsa agar uzishga, bu bog' shunchalik mustahkam degani. Va bog'ni energiyasi shunchalik yuqori degani. Agar bog'ni karaliligi qanchalik yuqori bo'lsa, bog'ni energiyasi ham shunchalik yuqori bo'ladi. Va atomlar orasidagi masofaga ham bog'liq. Bog'ni uzunligi qanchalik kichkina bo'lsa, uni uzish shunchalik qiyin. Ya'ni atom radiuslari qanchalik kichkina bo'lgan, atomlar o'zaro bir-biri bilan bog'langan bo'lsa, bog'ning energiyasi shunchalik yuqori bo'ladi. Xo'p, endi bog'ni to'yinuvchanlik va yo'naluvchanlik degan xarakterlari bor. Bular haqida ham gaplashib o'tamiz. Bog'ni to'yinuvchanligi desa o'zgina xatoroq bo'ladi-yu, atomni bog' bilan to'yinuvchanligi desa to'g'riroq bo'ladi. Masalan, biron bir atom bor, vodorod bor. Aytaylik, vodorod bitta bog' hosil qila oladi va shu bilan to'yinadi. Ya'ni valentligi uni 1 ga teng. Bitta elektroni bor va bitta orbitali bor. O'shanga elektron kelishi mumkin yoki elektronni bera olishi mumkin. Shu bilan to'yinadi vodorod. Xo'p. Bu vodorodni to'yinuvchanligi yoki bo'lmasam vodorod atomini bog' bilan to'yinuvchanligi. Kovalent bog'da bor bu, donor akseptor bog' va kovalent bog'. Ikkalasi ham kovalent bog' o'zi donor akseptor ham kovalent bog' hisoblanadi, faqat donor akseptor mexanizm bilan hosil bo'lgan. Hali bog'lanish turi haqida gaplashamiz. Demak, ion bog'lanishda bunaqa xususiyat yo'q. Demak, eslab qolinglar buni, ion bog'lanish haqida ham keyinchalik gaplashamiz. Ion bog'lanishda to'yinuvchanlik xususiyati yo'q. Xo'p. Endi masalan aytaylik, kislorod bo'ladigan bo'lsa, ikkita bog' hosil qiladi va shu bilan to'yinadi. Kovalent bog'lanishda va donor akseptor bog'lanishda bor, lekin ion bog'lanishda yo'q bu xususiyat. Xo'p. Bu 4-chi xususiyat edi. Yana bitta xususiyat haqida gaplashamiz. Yo'naluvchanlik degan xususiyat. Xo'p. Yo'naluvchanlik aytaylik, orbitallar bilan bog'liq bu. Aytaylik, s orbital shar shaklida. Mana shu orbitallar o'zaro bir-biri bilan bog'lanishi uchun mana shu sharlarni markazlaridan o'zaro bitta chiziq o'tkazishimiz mumkin. Va mana shu bitta chiziq bu sigma bog'lanish bo'ladi. Sigma bog'lanish bo'ladi. S orbitallar boshqachasiga bir-biri bilan bog'lana olmaydi va bitta sigma bog' hosil bo'ladi. Ikkita atom orasida bitta sigma bog' hosil bo'ladi. P orbitallar esa fazoda harakatlanadi, ya'ni gantelsimon shaklda harakatlanadi. P orbitallar o'zaro bir-biri bilan fazoni 3 xil yo'nalishida bog'lanishi mumkin va bu yo'naluvchanlik degani. Demak, sigma bir xil yo'nalishga ega, P orbital esa 3 xil yo'nalishga ega. Bu aytaylik P x bo'lsin, P y va P z. Ya'ni har xil yo'nalgan P orbitalni, aytaylik bu S orbitalni 3 xil yo'nalgan P orbitalni o'zaro bir-biri bilan bog'lanishidan 3 xil P bog'lanish hosil bo'ladi. Demak, yo'naluvchanlikka tushundinglar? Delta bog'lanish ham bor. Bu D orbitalda, ya'ni 5 xil bo'ladi bu. Fazoda aytaylik X, Y, Z o'qlari bo'yicha emas, yana undan ham murakkab bo'lgan yo'nalish bo'yicha harakatlanadigan D orbital 5 xil, demak, delta bog'ini hosil qilishi mumkin bo'ladi. Xo'p. Endi esa yo'naluvchanlik degan tushunchaga ham aytib o'tdik. Demak, bog'larni umumiy xarakterlari mana shular edi. Keyingi video darslarimizga o'tib, bog'larni turlari haqida tushunchaga ega bo'lishingiz mumkin. U yerda biz asosan
kovalent bog'lanish, ion bog'lanish, metal bog'lanish va vodorod bog'lanishlar haqida gaplashamiz. Ha, kanalimga obuna bo'lish esdan chiqmasin va qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun rahmat.